Assalomu alaykum. Massivlarga oid bo'lgan 3-chi darsimizdan davom ettiramiz. Bugungi darsimizda 2-chi darsdagi ba'zi bir chala qolib ketgan narsalarni to'ldiramiz va yangi obyektlarni o'rganib chiqamiz, xudo xolasa. Masalan, tepada hozir sizlar ko'rib turgan massivlaringda 7 ta shaharda nomi turibdi. Bularni men misol qilib qo'ydim xolos. Bitta hozir birinchidagini ko'rmoqchi bo'lsalaring, ya'ni massivda birinchisida nima borligini bilmoqchi bo'lsalaring yoki oxirgisida nima borligini bilmoqchi bo'lsalaring, ishlatiladigan operator bor. O'shani operator emas, obyekt bor. Rubyda har bir narsa pashtay obyekt hisoblanadi. Ruby va Python yana ba'zi bir tillar OOP tillari hisoblanadi, ya'ni dasturlash tillari. Xo'p, unaqada boshladik. City menga oxirgidagi, men deylik, misol uchun massivda oxirgisida nima borligini bilmayman, lekin ko'rishim kerak. Shunda men list obyektidan foydalanaman. Programmani ishga tushirib ko'raman. Xiva, ya'ni men qisqa 7 ta narsa ko'rinib turibdi, 7 ta shahar ko'rinib turibdi o'zi oxirgida nima joylashganligi. Prosta demoqchi bo'lganim, mana shu ko'rinmaydigan darajada bo'lsa, oxirgida nima borligini bilishlik uchun lastdan foydalansalin oxirgidagi narsani chiqarib beradi. Yana qaytamiz, first deb yozamiz. First bizga boshidagini chiqarib beradi. Boshda joylashgan argumentni chiqarib beradi. Tashkent. Tushunaligi. Endi size qo'shimchasi bor buni, ya'ni size'dan foydalansalin bo'ladi. Men asosan size'ni raqamlarda ishlataman ko'pincha. Mayli, buni ham ishlatib ko'ramiz. 7 ta. Ya'ni city massivimiz ichida 7 ta argument borligini ko'rsatyapti bizga. Toshkent, Buxoro, Samarqand, Farg'ona, Andijon, Namangan, Xiva. Ya'ni bular 7 taligini ko'rsatyapti. Bu size'ni men ko'pincha size ishlataman xotiramda yaxshi qolganligi uchun. Buni sinonimi bor, mana bu. Bunday bo'ladi, adashmasam. Ha, bo'ldi, topdim. Uzr so'rayman. Chunki men size'ni ko'p ishlataman, xotiramda yaxshi qolganligi uchun T bilan H ni joyini almashtirib qo'yibman. Size bilan nimasi bir xil, ya'ni ikkosi ham shu argumentda, ya'ni raqamlarda ichida nimalar ko'rsatib beradi. Xo'p, endi xuddi shuni boshqa uslubda nima qilib ko'ramiz. Men pastda raqamli massiv ham ochganman. O'shalarda sinab ko'riladigan nimalarim bor. Sizlarga ko'rsatmoqchi, o'rgatmoqchi bo'lgan obyektlarim bor, ularni ko'rsataman. Pastda hozir hisob massivining ichida yana 7 dona argument turibdi, raqamlardan iborat bo'lgan. Tasavvur qiling, ichida eng kattasi qaysi raqamligini bilishligingiz uchun yoki eng ichida eng kichkinasi qaysi argumentni bilishliging uchun biz bu yerda mindan foydalanamiz, ya'ni minimal, mini, shunga o'xshagan. Eng kichkinasi minimum, eng kichkinasi qaysi deyapti. Hisob massivining ichidagi eng kichkina raqam qaysi? Min deb yozasiz obyekt. Programmani ishga tushiramiz. 10. Haqiqatan 7 ta argumentning ichida eng kichkinasi 10. Endi yana qaytamiz. Max deb yozamiz. 7 ta argumentning ichida eng kattasi qaysi? Ishga tushiramiz. 1014. Xo'p, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yana qo'shimchalardan biri sort qo'shimchasi bor. Sortirovka qilish degani. Bizda hozir tepada sortirovkasiz turibdi. Sortirovka bo'lmaganligining sababi 211 mana yerda turishi kerak. 302 211 dan keyin turishi kerak. 500 211 da joyiga o'tish kerak. Shunaqa bo'lib sortirovka bo'lishi kerak. Hozir sort qilganimdan keyin buni sortirovka qilib beradi bizga. Sortirovkani tushunishlik uchun oldin hisobda o'zini bir chiqarib ko'ramiz. Ishga tushirib ko'ramiz. Putsda chiroyliroq, printda chiroyliroq ko'rinadi sortirovka. Ishga tushiraman. Hozir mana sortirovkasiz turibdi, ya'ni bir paryadkasiz turibdi. Endi paryadga keltirishlik uchun sort yozamiz va tekshirib ko'ramiz. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, tepadagi holat bilan pastdagi holat. Pastdagi holatda paryadka holatga keldi. Tushunarlimi? Agar biz sortni tepadagi narsada qo'llansak, bu yerda alfabet bo'yicha ketadi, adashmasam. Shunaqa edi. Xo'p, sortni ham o'rganib oldik. Endi yana boshqacha nimalar bor? Bu
biz o'tgan darsda qo'shishlarni o'rgangan edik. Adashmasam push bilan strelkani o'rgangan edik. Strelka bilan pushni farqi почти sinonim narsalar, faqat bular mana bu yerdan qo'shib keladi. Biror narsa qo'shsa, oxirgidan qo'shadi. Tushunarlimi? Ya'ni massivni oxirgidan qo'shadi mana shu ikkov narsa. Ba'zida shuna holat bo'ladi, siz massivni boshiga qo'shgingiz keladi biror narsani-da, chunki boshni turishini xohlaysiz. Tushuntirayapmanmi? Bu ikkovsi push bilan nimani o'tgan darsda o'tdik? Bular oxirgidan qo'shadi. Endi shuni boshidan qo'shaydigani bor. Bu boshidan qo'shaydiganini oti shift bo'ladi. Shift deydilar. Shift boshidan, ya'ni 10 dan oldinga tushib qoladi. Mana 10 dan oldin qo'shaylik 5 ni. Sanayt qilamiz, programmani ishga tushirib ko'raylik. Qo'shilmadi. Sabab nimaga qo'shilmadi? Yaxshi bo'ldi qo'shilmagani. Menga sinagani yaxshiroq bo'ladi. Kopya qilaman. Buni o'chirib tashlaymiz. Chekka yozamiz. Endi ishga tushirib ko'ramiz. Uzr, kechirasizlar. Вообще xayolda yo'q. Shift o'chirishlik nimasi bor u nima? Shift unshift degani bor, uni yozishim kerak edi xayol bilan bo'lib. Uzr. Buni yana o'chirib tashlayman. Ya bir reset qilib turib, menga qo'yaylik. Qo'shlikni o'rniga men o'chirishlikni nima qo'yibman. Xo'p, mana hozir unshift deb yozdim. 5 nomerni 10 dan oldinga qo'yib berish kerak. Programmani ishga tushiraman. Mana ko'rib turibsizlar. Shunaqangi ashibkalar bo'lib tursa, men o'zimga ham yaxshi, sizlarga ham yaxshi. Chunki ba'zi payt ashibka nima bo'lsa, hech xuddi shu ashibka sizlarda ham bo'lishligi mumkin-da. Agar programma o'rgatishda silliq ketsa, kimdadir ashibka chiqishi mumkin. Savol ko'pchilik bermayapti hozircha. Uncha Ruby hali O'zbekistonda mashhur bo'lmaganligi uchun hali nima bo'lgan yo'q-da, unchalik rivojlangan yo'q. Xudo xolasa prosmotrlar ko'payib nima bo'lgandan keyin darslarda savollar tug'ilaveradi, o'shani kommentariyada yozib yoki yaqinda xudo xolasa Telegramdan gruppani nima qilamiz, o'shanda ham savol javoblar qilamiz xudo xolasa. Demak, unshift qo'shish chap tarafdan qo'shishni boshlaydi. Bu mana ular bu bilan push o'ng tarafdan qo'shishni boshlaydi. Tushunarlimi? Endi bitta yana bitta narsa bor. O'chirish nimasi bor? Shift chap tarafdan o'chiradi. Ya'ni unshift qo'shadi, shiftni o'zi chap tarafdan o'chirardi. Tushunarlimi? Chap tarafdan qo'shadigan unshift o'chiradigani shiftni o'zi, u ham chap tarafdan. Qo'shadiganlar bular, bular qo'shadi, ammo bular o'ng tarafdan qo'shadi. Ya'ni 1014 bu tarafdan qo'shadi. Endi mana shularni, mana ularni, mana qo'shyapmiz-ku. Bularni o'ng tarafdan o'chiradigani bor. Buni otini pop deydi. Pop. Ya'ni mana u shiftni o'chirib tashab turib, pop qo'ysam hozir, hisob massivini, popini 1014 ni o'chirdisam, shuni hozir oxirgidan o'chirishni boshlaydi. Bir tekshirib ko'raylik. Ishlasa ishladi, ishlamasa. Hop. Ishga tushiramiz. Array 1004 o'chirmadi. O'chirmagani yaxshi bo'ldi. Tekshirib ko'ramiz, o'chiradimi, o'chirmaydimi. Polnitsyu nimani tozalab tashladi. Odatda clear tozalardi.
mana bunday clear degan komanda bor. Bu butunlay nimani tozalab tashlaydi. Massivni tozalab tashlaydi. Masalan, clear deb yozib turib. Ishga tushiramiz, mana tozalaydi. Popni bunaqangi qilishligini sababini hozircha bilmadim. Yana o'rganib nima qo'raman sizlarga. Anchadan emas, chunki men pop juda kam ishlataman. Clear'da ishlatishligi mumkin, boshqa narsa pop'da ishlatgan. Pop'da bunaqa bo'lishining sababi balki men bironta joyda noto'g'ri yozdim. Lekin mayli. Keyingi safar nima qilamiz? Pop'da bo'lmasam tepada qo'llanib ko'raylik. Pop Xivan yozishlik uchun bizga tekshirib ko'ramiz. Shuki berdi. Mayli, buni keyingi safar o'tamiz. Hozir boshqasiga tushamiz. Bizda yana bitta narsa bor. Buni o'tishlikdan oldin buni hali beri amaliyoti kelmadi, lekin mayli. Qiziqishga shunday o'tib ketaman. 1 minut. Tekshirib ko'raylik yana bir marta uni ishlashini. Xiva uchdi deyapti. 1 minut. Ne qilaylik? Ko'ngil joyiga tushmayapti buni. Toki ishlamaguncha ko'ngil joyiga tushmayapti. Hozir bilamiz qanaqa ishlatish uslubini, chunki men ancha narsa ishlatganman. Pop. Hozir taxminim bo'yicha shunday bo'ladiki, 7 ta argumentdan bittasi qoladi, xivani o'chirib tashlaydi, mani fikrim bo'yicha. Qolgan 6 tasi qolish kerak. Programmani ishga tushirib ko'ramiz. Taxminim to'g'ri chiqdi. Demak, ko'rsatish shart emas, ya'ni argumentni ko'rsatish shart emas. Pop deb yozasiz, sразу xivani o'zini o'chirib tashlaydi. Ya'ni oxirgidan o'chirishni boshlaydi degani bu. Agar bekka diapazonlarda qo'ysa, polni nechidan nechigacha nima qilishni ham bo'lish kerak. Chuqurlashmayman, chunki yengil darsda o'zini yengil o'tib ketyapman. Tushunarli bo'ldi, demak bekka ko'rsatish shart emas. O'zi o'chirib ketaveradi. Ya'ni xivami oxirgida xivani o'chiradi, boshqa nima. Xo'p, tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Buni o'chirib yuboryapman. Bitta nimamiz qoldi. O'rgatmoqchi bo'lgan narsam. Values add degan narsa bor. Buni o'tsam bo'larmikan? Chunki hali diapazonda o'tganim yo'q-da, buni o'tishligim uchun diapazon bilan o'tmoqchi edim buni. Lekin hozir uni o'tgan taqdirimda ham uni amaliyoti kelmaydi-da, men o'tmoqchi bo'lgan amaliyot darsimizda. Shuning uchun mayli qiziqishni ko'rsatib qo'yaysizligini. Mana bu komanda bor, add degan. Bu asosan diapazonlar ish bermagan paytda ishlatilishligi mumkin. Lekin buni hozir tushuntirishligim uchun diapazon nimaligini bilishing kerak. Mayli, prosta qiziqishni ko'rsatib qo'ydim nimaligini. Keyingi balkim nimalarda ko'rsatib o'tib ketaman, xudo xolasa. Xo'p, yana o'tmagan narsam nima qoldi? Nimaga oid? O'shani ham bir hozir eslasam, esimga kelsa shunday ko'rsatib o'tib ketsam sizlarga. Xo'p. Nima qoldi endi, nimalarga oid? Aslida yana ba'zi bir nimalar bor, obyektlar bor, ularda ham o'tish kerak-ku. Lekin amaliyoti kelmasa, hali beri amaliyoti kelmaydi ularda. O'shanga clear'da o'tdim, adashmasam, clear'da o'tdim, ya'ni tozalash. Menimcha hozircha bo'ladi bu. Keyin yana bironta nimalar o'tamiz, xudo xolasa. Keyingi darslardan uji biz nimaga o'tamiz? Sikllarga o'tamiz. Sikllarda ishlab bo'lganimizdan keyin o'zgaruvchilar, massiv, sikllarda hammasini bitta qilib turib, xudo xolasa 3 ta yoki 2 ta programma yasaymiz. Keyingi darsda ko'rishguncha bo'lmasam, yaxshi qolinglar.